Assalamu alaykum Uyg'ur TV'ning aziz ko'rurmanlari. Bugun biz Gollandiyada yashayotgan Gollandiyadagi Yevropa Sharqi Turkiston ma'rif jamiyatining qurg'uvchilaridan biri bo'lgan Ubulqosim Abdulaziz apandim bilan suhbat olib bormoqchi. Ubulqosim apandim, kanalımizga xush geldiniz. Aldı bilan o'zingizni tanishtirib o'tsangiz. Rahmat. Rahmat. Mening ismim deganimizdek Ubulqosim Abdulaziz. Hozir shu Yevropa Sharqi Turkiston ma'rif jamiyatining raisi. Gollandiyada kelgili 20 yildek bo'ldi. Gollandiyada yashayapman, oilam bor. Shu yerda qo'limizdan kelishicha vatan millat uchun xizmat qilamiz deb tirishchanlik ko'rsatib turyapmiz. Merhum İsmail Hacım haqida so'zlab bersangiz bo'pti. Merhum İsmail Hacım men shu chet elga chiqib İsmail Hacım shu Gollandiyaga kelgandan keyin tanishgan bo'ldik. Gollandiyaga esimda qolishcha 2000 herhalde 9 yoki 10 shu atrofida kelgan bo'lsa kerak. O'zi vatanimiz Sharq Turkistonniki Jiyansadin deb bilma. O'zi shu 2009-2010 atrofida Gollandiyaga kelgandan beri ta hozirgacha o'tgan hafta shu payshanba kuni vafot bo'lganlik xabari keldi. Shu vaqtchilik yaqindan tanishib, aloqada bo'lib kelgan bir akamiz endi. İsmail Hacım akam hamda o'zi bir haqiqiy vatanparvar, o'zi vatan millat uchun o'ziniki hayotini atagan bir kishi deb bilaman. O'zi vatandan Sharq Turkistondan 95-yili 96-yili vatandan ayrilib Pokistonda bir mezgil yaşagan. Onundan keyin Saudiyada bir qancha yil, 2-3 yil yashab, ondan keyin Turkiyada yashab, oxiri 2009 Gollandiyaga ketgan. Biz Gollandiyaga kelganda bir izchil yaqin o'tgan bo'ldik. Shu biz Yevropa Sharq Turkiston ma'rif jamiyati 2009da rasmiy qurilgan. Bu jamiyatimiz qurilgandan beri yanimizda mustahkam turib, ta hozirgacha bütün shu faoliyatlarimizda aktiv bo'lgan. Mening bilishimcha shu Gollandiyada herhalde akamizningki qo'ldan tamoq yemagan odamlar oz bo'lishi mumkin. Chunki shu jamiyatimiz qurilgandan ta hozirgacha bütün faoliyatlarimizda shu tamoq ishlarini qilib, maktablarimizda bolalarninki tamog'ini qilib, atdiganda kelib nashchilarni qilg'izib degandek shu qattiq quruq ig'ir ishlarni hammani qilgan nihoyatda samimiy bir akamiz. Onundan sırt jamiyatimizningki shu o'rinni elish jarayonida yillar biz shu pul yig'ish masalasi bo'lsa, uningda nihoyatda cho'ng aktiv rol olgan. Har qanday bu vaqtda xizmat desak, xizmatdan yanga chiqmagan, to'liq vaqtini bergan haqiqiy samimiy bir akamiz. Ondan boshqa yana bo'layotgan Gollandiyadagi faoliyatlar olsun, namoyish olsun va yoki qanday bir vatan millat uchun ish bor desa, qat'iy yonga chiqmagan, to'liq o'zining vaqtini bergan haqiqiy bir vatanparvar, ismi o'rtaga tanilmagan bo'lsa-mu, haqiqiy bir qahramon deshga bo'ladigan akamiz. Afsus, akamiz hamda chet elda uzun muddat yashash jarayonida nurg'un shu vatan millat uchun kuch bergan, hayotini bergan bo'lsa-mu, ammo o'zi bir ko'ngil xo'shlik bilan, bir oilasi bilan bir illiq bir oila bo'lolmay, shuni o'tgan bir akamiz tuyuqsiz bu xabarni anglab Gollandiyadagi Uyg'urlar, bularmi biz jamiyatninki ichki qatlamdagi qarindoshlar va ko'nglimiz bek yerim bo'ldi. Hattoki o'ziniki shu qatimliq safirdimi aslida haramga mang'anti. Haramga shu Ramazonda bir ishga umr qilgach, Ramazonni o'tkazib, amaliy ibodat qilib kelman deb mang'an. Afsus, İstanbul havalimanından
o'tkazmabdi. O'tkazmaganlik sababidan Turkiyada qolib qolib, qaytib kelmayman deb seshanba kuni qaytmoqchi edi. Qaytishdan oldin bir kun burun og'rib qolib, tuyuqsiz yurak kasali bo'lib, 2 kun ichida vafot bo'lganligi xabari keldi. Hozirgacha akamizniki bu dunyodan ketganligini biz hech yo'lqa qabul qilolmagan bo'lsaqmi, ammo bu bir taqdir. Alloh taoloninki bu hayotning oxirisi keladiganligiga iymonimiz bo'lganligi uchun buni albatta ishonamiz. Uning uchun biz Gollandiyada akamizni cho'ng bir yo'qotishni yo'qotdik deb o'ylaymiz. Alloh akamizningki yotgan yerini jannatda qilsin, rahmat qilsin deb duo bilan ko'p eslaymiz. Rahmat. Oxirida Uyg'ur televiziyasiga vakolatan suhbatimizning yaxshi olib berilishi uchun kuch chiqargan Obulqosim apandimga rahmat aytaman. Ko'rinmalarga sog' salomatlik tilayman. Omon bo'linglar. Rahmat aka. Sizga rahmat. Assalomu alaykum Uyg'ur TV'ning aziz ko'ruvchilari. Bugun biz Isa Savut apandim bilan suhbat olib bormoqchi. Isa apandim, qanimiz xush keldingiz. Oldi bilan o'zingiz tunishtirib o'tsangiz. Rahmat. Assalomu alaykum. Men Isa Qarim, o'zim Sharq Turkistonningki Aqsu viloyati Kelpin noyisidan Gollandiyada 23 yildan beri yashayapman. Bu yerdagi Yevropa Sharq Turkiston ma'rif jamiyatininki sobiq raislaridan birisi. Rahmat. Marhum İsmail Hacım haqida so'zlab bersangiz bo'pti. İsmail Hacım bilan men 2007dan beri tanışıman. Yani şu İsmail Hacım Gollandiyaga kelib yerleşgandan beri tanışıman. İsmail Hacım bilan tanış jarayonim şu Yevropa Sharq Turkiston ma'rif jamiyati qurilgandan keyin cho'nqurlashgan bo'ldi. İsmail Hacım rahmatlik, gerçi bu jamiyatning idora hay'atidan o'rin olmagan bo'lsa-mu, şu jamiyatninki faoliyatlarida, hareketlerinde, hamma ishlarda aktif kuch chiqargan qarindoshlarımızdan birisi. Bu qarindoshimiz İsmail Hacım Gollandiyada yashash jarayonida biz bilan bo'lib Yevropa Sharq Turkiston ma'rif jamiyati bilan nihoyatda qiyin xizmatlarda bo'lgan bo'ldi. Biz qachon jamoatning xizmati uchun taklif qilgan bo'lsak, bu kishi yo'q demasdan bu xizmatga ovoz qo'shib, biz chaqirgan yerga vaqtida kelib bu xizmatni eng yaxshi shaklda ado qilishga tirishgan bir qarindoshimizningki birisi. Hem bu qarindoshimiz bu yerda turish jarayonida o'zininki vatan millatga bo'lgan bir kishilik burchini unutmagan yaxshi qarindoshlarimizdan birisi deb bilamiz yani. Oxirida Uyg'ur televiziyasiga vakolatan suhbatimizning yaxshi olib berilishi uchun kuch chiqargan Isa apandimga rahmat aytaman. Ko'rinmalarga sog' salomatlik tilayman. Omon bo'linglar. Rahmat aka. Rahmat.